Ayol faqat yemoq ichmoqqa, kiyim kechakka, turar joygagina muhtoj bo'lmaydi. Balki u achchiq iztiroblarning o'rnini bosadigan bir shirin so'zga, hayotning ayovsiz zarbalaridan qolgan yarasini silaydigan mehribon bir qo'lga muhtojdir. Mashaqqatlarni esdan chiqarishga ko'mak beradigan mushfiq qalbga, og'ir kunlar tushganida boshini yelkasiga qo'yib suyini oladigan suyanchiqqa ham muhtojdir. Ba'zan uni soatlarcha o'tirib dardlarni tinglaydigan bir yurakka ehtiyoj sezadi. Har doim ham ayolni moddiy ehtiyojlarini to'ldirish bilan baxtli qilib bo'lmaydi. Mehr bilan parvarish qilmagan gulingni qaysi tuproqqa ekma, foydasizdir.